dasturlarimiz davom etadi prezidentimizning mahalla institutining jamiyatdagi rolini tubdan oshirish va uning aholi muammolarini hal etishda birinchi bo'g'in sifatida ishlashini ta'minlashga qaratilgan chora tadbirlar to'g'risidagi farmoni hamda o'zbekiston mahallalari uyushmasi faoliyatini yo'lga qo'yish va mahallalarda boshqaruv tizimini takomillashtirishga oid qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi respublika ishchi guruhi mazkur hujjatlar ijrosini ta'minlash bo'yicha andijon viloyatida o'rganishlar olib bormoqda muammolarni hal etish mutasaddilarga ko'maklashilmoqda ushbu mavzuda tayyorlangan reportajda viloyatda amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi hududlarda kriminogen vaziyatni yaxshilash orqali aholi muammolarini hal qilishga qaratilgan yangi tizim va mexanizmlarni hayotga tadbiq etish maqsadida prezident administratsiyasi vazirlar mahkamasi vazirlik idora va tashkilotlar shuningdek huquqni muhofaza qiluvchi organlarning oliy ta'lim muassasalari mas'ul xodimlaridan iborat tarkibda yettita tumanbay ishchi guruhlar tashkil etilgan tasdiqlangan rejaga ko'ra ishchi guruh a'zolari barcha yo'nalishlarda mavjud muammolarni viloyatlar kesimida o'rganib hal qilish bo'yicha choralarni ko'rishyapti bu borada andijon viloyati hokimligida tezkor shtab tashkil etilib joyiga chiqqan holda o'rganishlar olib borildi andijon viloyati ichki ishlar organlari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi idoralar boshqa hamkor tashkilotlar shuningdek keng jamoatchilik bilan hamkorlikda jinoyatchilikka karşı qarshi kurashish huquqbuzarliklar profilaktikasini ta'minlash fuqarolar jamoat tartibini saqlash borasida qator tezkor profilaktik tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda xususan o'tgan ikki ming yigirma uchinchi yil davomida jinoyatchilikni oldini olish borasida amalga oshirilgan chora tadbirlar natijasida viloyatimizda uch yuz ellik ikkita mahallalarda birorta ham jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi albatta ushbu natijalarga erishish negizida muhtaram yurtboshimiz tomonidan olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar davomida ichki ishlar organlarida o'tkazilgan islohotlar ayniqsa profilaktika inspektorlariga yaratilgan shart sharoitlar misol qilib aytadigan bo'lsak e, joylarda tashkil etilgan huquq tartibot maskanlari yangicha yondashuv asosida profilaktik ishlarini tashkil etishda juda judayam qo'l kelmoqda yana bir narsani aytib o'tishim kerak profilaktika inspektorlariga xizmat hududlaridan xizmat uylar ajratilishi albatta fuqarolarimizni mahalliy aholini muammolarini o'z joyida vaqtida bartaraf etish imkonini yaratdi huquqbuzarliklarning barvaqt profilaktikasini amalga oshirishda muhtaram yurtboshimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan mahalla yettiligi faoliyati o'zining ijobiy samarasini berib yuqorida aytganimdek uch yuz ellik ikkita mahallani birortasida ham jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi prezidentimiz tomonidan imzolangan qonun hujjatlarida mahalla obodligini ta'minlash mahallalardagi muammolarning o'z vaqtida va samarali yechilishida davlat organlari va tashkilotlarning mahallalardagi vakillari say harakatlarini birlashtirish nazarda tutilgan albatta mahalla yettiligi tomonidan o'z yo'nalishida fuqarolarni muammolarini aniqlash joyida bartaraf etish huquqbuzarlik sodir <laughs> etish mumkin bo'lgan shaxslar <laughs> bilan amalga oshirilgan manzilli profilaktik tadbirlar <laughs> shuningdek huquqbuzarlikdan jabrlanishi mumkin bo'lgan shaxslarni ijtimoiy profilaktika orqali ogohlantirib borish tadbirlari o'zining bugun samarasini berib kelmoqda yana bir muhim jihat yoshlarni kasb hunarga o'rgatish borasida ularni mono markazlarga jalb etib o'zlarini qiziqqan kasblarda o'qitish ularni bandligini ta'minlash orqali ularni hayotda o'rnini topishga yaqindan yordamlar ko'rsatib kelinmoqda asosiy e'tibor aholi bandligini ta'minlashga qaratilib um, joylardagi tadbirkorlar korxona tashkilot idoralar bilan hamkorlikda bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkalari tashkil etilmoqda mahallalarda <cəl> faoliyat olib borayotgan yettilik ishini namunali yo'lga qo'yish bo'yicha berilgan topshiriqlar ijrosini sifatli ta'minlash maqsadida xo'jaobod tumanida mas'ullar uchun seminar o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi mahalla yettiligi a'zolariga vazifa va majburiyatlari batafsil tushuntirildi tumandagi yettilik vakillari tomonidan amalga oshirilgan ishlar ko'rib chiqildi ilmiy diagnozlar suhbatlar va olib borilgan tahlillar natijasida har bir mahallada aniqlangan muammolar umumiy jinoyatchilik o'sish tendensiyasini ko'rsatgan jinoyatlar jinoyat cünuiyyat sodir etayotgan shaxslar toifalaridan kelib chiqqan holda mahalliy tilgi vakillariga jinoyatlarning barvaqt oldini olish ijtimoiy profilaktika subyektlari bilan olib boriladigan ishlarni samarali tashkil etish borasida taklif va tavsiyalar berildi viloyat miqyosida jinoyatchilik dinamikasi va jinoyatlarni sodir etilishiga sharoit yaratib bergan omillarni tahlildan kelib chiqqan holda qonunchilikni takomillashtirish borasida asoslantirilgan takliflar ishlab chiqilib jinoyatchilik tahlili va amaliy tavsiyalarni o'z ichiga olgan andijon viloyati hududiy metodikasi ishlab chiqildi viloyatning tuman shahar ichki ishlar bo'limlarida xizmat olib borayotgan barcha bo'g'in rahbarlari uchun o'quv seminari tashkil qilinib ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari tomonidan ularning siyosiy ijtimoiy bilimlarini oshirish rahbarlik psixologiyasi borasidagi ko'nikmalarini mustahkamlash va yangi konstitutsiyada keltirilgan normalarni to'g'ridan to'g'ri qo'llash borasida o'quv mashg'ulotlari olib borildi bundan tashqari akademiya professor o'qituvchilari tomonidan qonunchilik borasida targ'ibot ishlari olib borilib bir qator oliy ta'lim muassasalarida yoshlar o'rtasida huquqbuzarliklarning oldini olish borasida o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi xavfsiz tun tezkor profilaktik tadbirlari doirasida andijon shahrida tashkil etilgan yo'riqnomada mas'ullar tomonidan ishtirokchilarga jamoat xavfsizligini ta'minlash jinoyatchilikni jilovlash borasida zarur tavsiyalar berildi prezidentimizning xavfsizlik kengashi yig'ilishida mamlakatimizdagi to'rt million yoshni oltita vazirlik va idoralarga biriktirib o'g'il qizlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ular bilan manzilli ish olib borish muhimligi yuzasidan vazifalar yuklatilgan edi bu Bo borada mudofaa vazirligi prokuratura ichki ishlar favqulodda vaziyatlar adliya vazirligi va və milliy gvardiyaning viloyatdagi boshqarma va bo'limlari rahbarlari tomonidan yoshlar bilan ishlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar ham nazoratdan o'tkazildi ikki ming yigirma to'rtinchi yil muhtaram prezidentimiz tomonidan yoshlar va biznesni qo'llab quvvatlash yili deb e'lon qilinganligi munosabati bilan ichki ishlar idoralari tomonidan ham bu yo'nalishda qator ishlar amalga oshirilib tegishli chora tadbirlar belgilandi xususan hamkor tashkilotlar bilan birgalikda yoshlarni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash ular o'rtasida ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil etish sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda jumladan viloyatimizda ichki ishlar organlarining tegishli sohaviy xizmatlari bandlik boshqarmasi yoshlar ishlari agentligi shuningdek oliy ta'lim muassasalarining psixologlarini jalb etgan holda viloyatning olis hududlariga borib ish tashkil etish maqsadida alohida yoshlar sayyor qabul avtobusi tashkil etildi ushbu maxsus avtobusda olis hududlardagi mahallalarga borgan holda mahallaning o'zida yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil etilib ularning muammolarini aniqlash ularga yaqindan ko'mak ko'rsatish shuningdek aniqlangan muammolarni joyida sektor rahbarlari va boshqa tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda hal etish imkoniyatini beradi firovard natijada e, yoshlarimizni ortiqcha sarf xarajatlardan vaqtini tejash shuningdek sarsongarchilikni oldi olinadi viloyat shahar tumanlaridagi rahbar xodimlar mas'ul etib biriktirildi yoshlar bilan ishlash borasida joylardagi tadbirkorlar hunarmandlar bilan hamkorlikda ularni qiziqqan e, yo'nalishlari bo'yicha kasbga hunarga o'rgatishga alohida e'tibor qaratilib va shu orqali ularni doimiy daromad manbaiga ega bo'lishiga ko'mak ko'rsatib kelinyapti tuman shahar ichki ishlar bo'limlarida faoliyat olib borayotgan xotin qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar maktablarda akademik litseylarda kollejlarda oliy ta'lim muassasalarida aynan voyaga yetmaganlar bilan birga ko'plab davra suhbatlari seminar treninglar siz huquqingizni bilasizmi deb nomlangan siz qonunni bilasizmi deb nomlangan ko'plab viktorinalar o'tkazilmoqda albatta biz har bitta ayol tomonidan sodir etilgan jinoyatni misollar orqali ə, aynan shu voyaga yetmaganlarga tushuntirib berishga harakat qilamiz chunki har bitta jinoyat sodir etishni huquqiy oqibatlari tushuntirilgan taqdirdagina voyaga yetmagan tomonidan jinoyat sodir etilmasligi mumkin mumkin shuning uchun ham biz aynan voyaga yetmaganlarni huquqiy ongini va huquqiy madaniyatini huquqiy savodxonligini oshirishga e, muhim ahamiyat qaratmoqdamiz ishchi guruh vakillari tomonidan andijon tumanida yoshlar bilan ishlash ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olish borasidagi ishlar ham tekshirib chiqildi harakatlanish xavfsizligi bu insonlar hayotini xavf xatardan saqlash demakdir bugun mamlakatimiz yo'llarida avtomobillarning soni oshganligini hisobga olib harakat xavfsizligini ta'minlash muhim sanaladi albatta bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda ba'zan esa yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi aytish joizki yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda bolalar o'rtasida profilaktik tadbirlarni tashkil etish muhim ahamiyat kasb etadi mahallalar va maktabgacha ta'lim muassasalaridagi mavjud yo'l harakati qoidalarini o'rgatishga ixtisoslashgan maxsus sinfxona va maydonchalarda yaratilgan sharoitlar ham tekshirildi yana bir muhim jihat muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan yashil chiroq musobaqasi yoshlarga xavfsizlik borasidagi ko'nikmalarni yanada mustahkamlashga zamin yaratayapti xo'jaobod tumanidagi ta'lim maskanlarida musobaqaning maktab bosqichi o'tkazilib g'oliblar e'tirof etildi tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak yetarlicha tajribaga ega bo'lmagan haydovchilar tomonidan ham avtohalokatlar sodir etilyapti ana shularni inobatga olgan holda haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash bo'yicha avtomaktablar faoliyati ham o'rganildi yo'l patrul xizmat xodimlarining tungi vaqtdagi xizmatlari tekshirildi ishchi guruh tomonidan andijondagi besh yuz ellik bitta mahalla va yetti yuz ellik yettita ijtimoiy soha obyektlari kompleks o'rganilib sakkiz yuz o'n to'qqizta muammoli masalalar mavjudligi aniqlandi muammolarning bir yuz o'ttiz yettitasi elektr energiyasi ellik oltitasi esa ichimlik suvi va yigirma to'rtta tabiiy gaz ta'minoti to'qson uchta ta'lim ellik to'qqizta sog'liqni saqlash bir yuz uchta ijtimoiy himoya yetmish ikkita bandlik ellik to'qqizta tadbirkorlik va ikki yuz o'n oltita boshqa masalalarni tashkil etadi asaka tumani amir temur mahalla fuqarolar yig'inimiz asosan 38 ta ko'p qavatli uylardan iborat bo'lib 3818 ta aholi yashaydi asosan ayollarimiz 1800 dan tashkil qiladi erkaklarimiz esa 1924 dan tashkil qiladi bizni hozirgi kunda prezidentimizni chiqargan qarori bo'yicha yettilik ish olib borilyapti yettilikda asosiy maqsadi fuqarolarni xonadonma xonadon yurib ularni muammolarini o'z vaqtida yechish hamda mahalla bilan hokimiyat hamda fuqarolar o'rtasida ko'prik vazifasini bajaryapmiz mahallalarda loy ko'chalarimizni chiroyli tusga keltirish uchun ko'chalarga shag'allashtirib hamda asfaltlar yotqizildi yog'och istalbalarni o'rniga beton istalbalar o'rnatildi bundan fuqarolarimiz hammasi mamnun shahrixon tumani oqoltin mahallasida obod xonadon obod mahalla obod ko'cha dasturi doirasidagi amaliy ishlar boshlab yuborildi mahallada to'rt ming yetmish nafar aholi istiqomat qiladi hozirda bu yerga ikki butun o'ndan besh kilometr optik tarmoq tortildi ichki yo'llarning besh kilometrik masofasida shag'allashtirish ishlari olib borilmoqda oqoltin mahallasi hududidagi yigirmanchi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti va yigirma beshinchi umumiy o'rta ta'lim maktabi binosi kapital ta'mirdan chiqarildi ergashobod mahalla fuqarolar yig'inida ham aholi murojaatlari o'rganilib yo'llarda ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi men shu ergashobod mahallasida yashayman shu bizni ergashobod mahallasida svetimiz bor mana o'chmaydi mana ikki yildan beri svet o'chimay qo'ydi gazimiz bor uylarimiz issiq shu faqatgina shu yo'limiz loyidi shu bolalar maktabga tushib chiqishayotganda qiynalishayotgandi ishchi guruh kelgundi mahalla aholisi chiqib ayollar shu murojaat qilishdi ishchi guruhga qiluvdi bir pasda javobi keldi mahallaga mitipeso to'kildi shag'allar to'kildi ishchi guruh bunga javoban bir pas yo'limizni asfalt qilishni boshladi ichki ichki ko'chalarga mitepesolar to'kilibdi ish jarayoni boshlanibdi asfaltlashtirish bundan onalar xursand nimaga farzandlari loy kechmay qishni kunida maktabga tushib bog'chalarga tushib bemalol tushib chiqishadi shu obodonlashtirishdi asosiy maqsadi shu xalqni qaysidir ma'noda og'irini yengil qilish bu bilan bizni hayotimiz borgan sari qaysidir darajada borgan sari yuksalyapti desak bo'ladi mahallamizdagi har bir xonadondan bitta yaxshi gapni eshitasiz bu qilayotgan ishlar hammasi xalq uchun respublika ishchi guruhi paxtaobod tumani ikkinchi sektor hududida joylashgan fayzobod mahallasida yashovchi qaramog'ida besh nafar farzan <gazanda> bo'lgan yolg'iz ona hayitxon qodirova xonadonida bo'lib muammolari o'rganildi tuman prokurori tashabbusi bilan uy joyini ta'mirlash bo'yicha barcha sektor rahbarlari hamkorligida ishlar boshlab yuborildi ishchi guruh vakillari tomonidan jarayonlarda korxona va tashkilotlarda keng jamoatchilik ishtirokida uchrashuvlar huquqiy targ'ibot tadbirlari ham tashkil etildi 2023 yil yakunlari bo'yicha profilaktika inspektorlari tomonidan viloyatdagi har bir mahallada Da, xosobot aholi oldida hisobot berdilar hisobotlar albatta tanqidiy ruhda o'tkazilib aholi tomonidan amalga oshirilgan ishlarimizga qarab nimaga erishdiku qaysi yo'nalishlarda kamchilikka yo'l qo'yganlarimiz to'g'risida o'zlarini fikr va mulohazalarini bildirib o'tdilar aholimizning fikr va mulohazalaridan kelib chiqib tahliliy ma'lumotlarga asosan ular bildirilgan fikrlar asosida o'zimizni rejamizni yo'l xaritamizni qilib oldik kelgusida ya'ni ikki ming yigirma to'rtinchi yilda profilaktika ishlarini olib borishda e'tibor berishimiz lozim bo'lgan jihatlar alohida rejaga kiritildi viloyatda ayollar <laughs> o'rtasida jinoyatchilikni kamaytirish xotin qizlar bandligini ta'minlash ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish borasida amalga oshirilayotgan ishlar ham o'z natijasini berdi ichki ishlar vazirligi tomonidan berilgan ko'rsatmaga asosan 2023 ming yigirma yilda o'n dekabr kunidan boshlab barcha shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida ye himoya mobil axborot tizimi ishga tushirilmoqda bu tizimga biz hozirda profilaktika inspektorlarini ham ulaganmiz agar himoya orderi yoki boshqa toifaga kiruvchi ayol agar eri yoki boshqa tanishlari yaqin qarindoshlari tomonidan tayziq va zo'ravonlikka uchragan taqdirda u e himoya mobil axborot tizimi orqali sos degan ya'ni yordam bering degan tugmachani bosgan taqdirda demak profilaktika inspektoriga xabar kelib tushadi demak profilaktika inspektori zudlik bilan voqea joyiga yetib borib ayolni himoya qilish bo'yicha barcha profilaktik chora tadbirlarni amalga oshiradi ya'ni himoya orderi berishi mumkin yoki nizoni bartaraf etishi mumkin bu kelgusida ayollarga nisbatan sodir etilishi mumkin bo'lgan tayziq va zo'ravonliklarni oldini oladi ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyatdan jabrlanish ehtimolini kamaytiradi profilaktika inspektorlari xizmat jarayonida bevosita xalq bilan muloqot qilib ularni o'zaro muloqotida muomala madaniyati ham alohida o'rin tutadi shu maqsadlarda ularni nutq madaniyatini rivojlantirish xushmuomalalik kasbiga bo'lgan munosabatni ijobiy tomonga o'zgartirish maqsadida ichki ishlar boshqarmasida profilaktika inspektorlari uchun alohida nutq madaniyatini rivojlantirish xonasi tashkil etildi rahbariyat tomonidan tasdiqlangan rejaga asosan joylardagi profilaktika inspektorlar viloyat ichki ishlar boshqarmasiga kelgan holda ushbu tashkil etilgan xonada o'quv mashg'ulotlari o'tkazilyapti izboskan tumani qorayantoq mahallasida istiqomat qiluvchi aholi sharoitlari ham o'rganildi <laughs> qish fasli hukm surayotgan ushbu kunlarda ob havodagi o'zgarishlar aholi orasida isitish moslamalariga elektr va gaz jihozlariga bo'lgan talabni ortishi tabiiy hol ammo bir haqiqat borki barcha fuqarolar ham bunday jihozlardan belgilangan talab va qoidalar bo'yicha foydalanishmaydi ayrim kishilarning loqaydligi nosoz isitish jihozlarini ishlatishlari natijasida esa turli ko'ngilsiz holatlar sodir bo'layotganligi hech kimga sir emas ana shunday salbiy holatlarning oldini olish aholini gazi va nosoz jihozlarning zararli oqibatlardan ogohlantirish maqsadida andijon viloyatida mahalla bay va xonadonbay usulida keng qamrovli profilaktik tushuntirish ishlari olib borilmoqda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda ichki ishlar organlari xodimlari bilan hamkorlikda tashkil etilayotgan o'rganishlar davomida aniqlangan ayrim kamchiliklar kommunal idoralarning mutaxassislari bilan hamkorlikda o'rnida bartaraf etilib fuqarolarga zarur ogohlantiruvchi eslatmalar tarqatilyapti bu kabi tadbirlardan ko'zlangan maqsad albatta xayrlidir o'tkazilayotgan bunday targ'ibot tadbirlari fuqarolarimiz belgilangan xavfsizlik qoidalariga amal qilsalargina o'z ta'sirchanligini yanada namoyon etadi xulosa shuki qish kunlarida elektr va gaz jihozlaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga qat'iy amal qilaylik shunda albatta o'z xavfsizligimizni ta'minlagan bo'lamiz oliy ta'lim muassasalarida alohida profilaktika inspektorlari lavozimlari tashkil etildi profilaktika inspektori va xotin qizlar masalalari bo'yicha inspektor lavozimlari joriy etildi oliy ta'lim muassasasida olib borilgan manzilli aniq va maqsadga yo'naltirilgan profilaktik tadbirlar natijasida ikki ming yigirma uchinchi yil yakuniga ko'ra oliy ta'lim muassasalari talabalari tomonidan sodir etilgan jinoyatlar keskin kamayishiga erishildi talabalarning davomati talabalar turar joylari shuningdek ijara xonadonlariga borgan holda ular bilan tushuntirish targ'ibot ishlari amalga oshirildi har hafta yakuni bo'yicha oliy ta'lim muassasalarining pedagog jamoasi bilan hamkorlikda hafta yakunlari bo'yicha tanqidiy yig'ilishlar o'tkazib bordi ushbu yig'ilishlar davomida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar shuningdek boshqa joylarda sodir etilgan jinoyatlarning ayanchli oqibatlari haqida ha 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 ogoh etdilar talaba va o'quvchilar ishtirokida mutoala zakovat intellektual o'yini mini futbol yosh shaxmatchilar musobaqalari tashkil etildi barcha mahallalarga sport anjomlari topshirildi shuningdek viloyatdagi o'rganishlar davomida viloyat hududidan o'tuvchi avtomobil yo'llariga yo'l yotiq chiziqlari chizilib yangi yo'l belgilari o'rnatildi va eskirgan yo'l belgilari almashtirildi viloyat hududida qoidabuzarliklarni aniqlash bo'yicha o'rnatilgan statsionar radar qurilmalarining qaror talablari asosida o'rnatilganligi ishlashi va texnik talablarga mosligi ham tekshirildi viloyatda sodir etilgan umumiy jinoyatchilik dinamikasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak 2023 yil davomida 100 ming aholi soniga nisbatan qiymati respublika miqyosida 289 dan tashkil etayotgan bir vaqtda viloyatda bu ko'rsatkich 225 yuz tashkil etgan yoki respublika sotilgan jinoyatlarning to'rt andijon viloyati hissasiga to'g'ri keladi viloyatda olib borilgan keng ko'lamdagi profilaktik chora tadbirlar natijasida bir qator jinoyatlarning sezilarli ravishda kamayishiga erishilgan mahallalarni jinoyatlardan xoli hududlarga aylantirish borasida o'tkazilgan tadbirlar natijasida mavjud to'qqiz yuz to'qqizta mahallaning uch yuz elliktasida yoki 38 sakkiz foizida jinoyat sodir yo'l qo'yilmagan bo'lsa uch yuz yetmish uchtasida ya'ni 41 bir foizda jinoyatchilik kamayishiga va barqaror bo'lishiga erishildi badanga shiqas yetkazish bosqinchilik firibgarlik o'g'irlik bezorlik kabi jinoyatlar <laughs> ko'rsatkichlari <laughs> shuningdek yoshlar tomonidan mastlik holatda va muqaddam sudlangan shaxslar <laughs> tomonidan kuatilgan jinoyatlar <laughs> ko'rsatkichlari respublikaning o'rtacha ko'rsatkichlaridan kamayishiga erishilgan bu kabi amalga oshirilayotgan ishlardan ko'zlangan maqsad barcha sohalarni yangicha yondashuvlar asosida rivojlantirish xavfsiz hudud tamoyili natijalariga erishish fuqarolar hayoti va sog'lig'ini asrash eng muhimi aholining hayotda rozi bo'lib yashashiga mos sharoitlarni yaratib berishdan iborat